3 ta to'p o'tkazib yuborganligi uchun to'plar farqiga nisbatan 15-o'rinda joylashgan. Birgina Sog'diyon ham Mashaldan ko'proq to'p o'tkazib yubordi. Birinchi taym uchrashuv boshlandi. Chapda esa 9-raqam ostida Ibrohim G'anixonov. Bu ikki futbolchi joy almashadi. G'anixonov o'ngda va Agustin esa chapda harakat qilyapti hozir. Yuqorida uzatma, Lokomotiv va gol urmoqda. 1-0. Tezkor gol, lekin inobatga olinmadi. To'p maydon tashqarisiga chiqib ketgan ekan. Bosh bilan urilgan gol yo'qqa chiqadi. 10-raqamda markaziy hujumda Humoyun Murtazoyev o'ynaydi. Bu jamoa sardori. Mana shu yerda chiziqni kesib o'tgan bo'lishi mumkin. Linesmenga yaqin nuqta edi. Demak, Aleksey Kozlov 1-raqamda Loko darvozasida gol inobatga olinmadi. VARning qarori aniq. 21-daqiqa Abduraimov yuqoridan uzatma, bosh bilan zarba, qo'lga tegmadimi ekan shu yerda. Lekin Chidining o'zi ham afsuslanyapti, qoldirilgan edi. Bosh uzatma ko'ramiz. Mana shu uzatma. Imkoniyat bo'lishi mumkin. Abrayev zarba yo'lladi. Va Dostonbek To'xtaboyev. Qavat orqali uzatma. Kim bor bosh bilan zarba? Chidi yana. Bilmadim nechinchisi, 4-chisi adashmasam Chidida. Ikkinchi qavatdagi kurashlarni yutib chiqyapti. Ayniqsa mana shu burchak zarbalaridan keyin. Lekin Chidi Murtazoyev hech narsa qila olmadi. Nurulloyev libosdan tortyapti. Ergash Ismoilov. Zo'r imkoniyat va hisob ochilmoqda. Anzur Ismoilov gol urdi. Standart vaziyat Lokomotiv uchun qo'l keldi. Nihoyat jamoalar gol urdi. Ya'ni Lokomotiv gol urdi. Jamoa yetakchisi Anzur Ismoilov gol muallifi bo'ldi. Mana o'sha yuqoridan uzatma, darvozabon bu yerda xatoga yo'l qo'yapti. Darvozabon ham sirpanib ketgan bo'lishi mumkin. Dostonbek To'xtaboyev. Shu epizod Anzur Ismoilovga juda ham qo'l keldi. Mana bu yerda ko'raylik, sirpanib ketgan. To'pga chiqayotganda sirpanib ketishi natijasida u epizodni boy berdi va bu Lokoga qo'l keldi. 0-1. Yana bir imkoniyat va gol. Yana bir tushunmovchilik darvozabon uchun. Quvonchbek Abrayev hisobni 2-0 ko'rinishiga keltirmoqda. Va rikoshet mana shu yerda nazarim yuzaga keldi. Quvonchbek Abrayev 19 yoshli futbolchi. Mana bu yerda ko'rishimiz mumkin. Timurxo'ja Abduxoliqov to'pni to'xtatdi. Nurulloyev olib berdi, Abrayevga keldi. Mana zarba Abrayevdan, rikoshet Muhammad Ali Aliqulovga tekkan va Abrayev gol muallifi bo'ldi. Bu Surxonga qarshi o'yinda ham gol urgan edi. 19 yoshli futbolchi Quvonchbek Abrayev va bugun mana Mashal darvozasini ham ishg'ol etdi. Balkim Aliqulovga yozdilar. Akramov yuqoridan jarima maydoni ichiga yetkazilyapti. Ismoilov qaytardi to'pni. Abduraimov. Mana bu zarba rikoshet ustun yonginasidan o'tib ketmoqda. Darvozabonlarga noqulaylik tug'diradi albatta. Samandar Ochilov muallif edi bu zarbada. Chap oyoqda yo'lladi. Sardor Mirzayev chap qanotdan turyapti. Shodiboyev o'tib ketdi, ichkariga kirib kelyapti. Xavfli vaziyat bo'lishi mumkin. Pas amalga oshirildi. Uzoqdan zarbami? Sirpanish. Ivanov zarba yo'lladi baribir. To'xtaboyev egallab olmoqda to'pni. Yoshlar undan tashqari Lazizbek faqat U17 emas, o'sha terma jamoadan oldin U14, U15 bo'lgan davrida ham u haqiqiy yetakchi edi. U ancha yoshligidan ko'zga tashlangan edi. Yuqoridan uzatma bo'lyapti. Zarba yo'llandi Nuriddinovdan. Darvozabon Aleksey Kozlov qiyin to'pni olib chiqdi. Zo'r imkoniyat Nuriddinov. Omad ham bo'lmasa qiyin baribir. Kozlov
Mana o'sha epizod Nuruddinovning vaziyati. To'xtatish zo'r bo'ldi. Ham to'xtatdi, ham yo'ldoshining taqibidan qochdik. Mana yaqin kelyapti yana bir bora. Zarba yo'llandi, ustidan qaytdi. Xo'sh, Nishich u ham zarba beryapti. Bu safar darvoza chizig'i ustidagi himoyachi xavfni bartaraf etdi. O'sha berilgan daqiqalarning zo'r imkoniyat to'xtatildi qoida buzilishi va bu Loko uchun yana bir qulay vaziyat degan. Qizil berildi chog'i, qizil berildi. Hojiyev e'tiroz bildiryapti. So'nggi umid faolimi? Epizod Nurlan Ibrahimov zarba yo'llandi, noaniq va so'nggi epizod nazarimda. Bo'ldi do'stlar, uchrashuv yakunlandi. Lokomotiv 2-0 hisobdagi g'alaba bilan ortga qaytyapti do'stlar. G'uzordan og'ir o'yin bo'ldi ikkala jamoa uchun ham.